Qanot polvon. Qibraydan Xayrullaga deputat dodlari bilan Qibray. Xayrullaga deputat dodlari bilan omon bo'lsin. Xayrullaga deputatni герой nomlari bilan Qanot polvon. Tuya 300 ming so'm. Qarsak olqishlar. Omon bo'lsin G'ayrat polvon o'g'illari. Yuqori uchinchi G'ayrat polvon o'g'illari Qanot polvon. Qibraydan Xayrullaga deputatni герой bilan. Ana Kamol Xo'ja ko'tarildi yuqoriga, bir tuya. Bir to'la 300, Toshkent Солдатский. Ko'p qiroli Qudrat Xo'ja polvon o'g'li mashhur polvonimiz Toma. Roma, tasha, sen tasha. Senga. Kamoliddin polvon, Kamol Xo'ja polvonni kelyapti yuqoriga qarab, ana Kamoliddin polvon. Roma, senga. Qani, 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 keldi yuqoriga Koma polvon, mahkam bo'ling, bir tuya. Bir toma, 300 ming so'm, Kamol Xo'ja. Koma polvon, mahkam bo'laver, Kamol Xo'ja. Ko'pkari Xudolar Qudrat Xo'ja polvon o'g'li Jizzax ingliz Oybek Xo'ja akamiz. Bahodir akalarimizning purjini nuqtasi bilan keldi yuqoriga. Bir tuya, bir toma, 300. Koma! Omon bo'lsin, navbatdagi 7 marosimlari. Borish tona 300, qaydasiz tuya 300 ming so'm. Yuqori marramizga bir tuya, bir tona 300 ming so'mga. Sabon akamizni so'zlarini Xudoga qaydasiga bilasiz. Kamoliddin polvon, Ko'pkari qiroli Qudrat Xo'ja polvon o'g'li mashhur polvonimiz. Koma polvonimiz, do'stlar, Jizzax ingliz. Oybek Xo'ja akamiz, Bahodir akalarimizning purjina nomzodlari bilan bir tuya, bir tona 300 ming so'mga qarsak bormi? Qarsak olqishlar. Bahodir akamiz, Oybek Xo'ja akalarimizning purjinasi bilan Koma polvon, Kamoliddin polvon, omon bo'lsin. Kamol Xo'ja, Ko'pkari qirolining farzandi mashhur polvonimiz. Koma polvon, do'stlar. Jizzax ingliz Oybek Xo'ja akamiz, Bahodir akalarimizning purjina nomzodlari bilan omon bo'lsin.